Assalomu alaykum barchaga. Bugun yangi vlogga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilarda Jo'g'ir Hamidjonov. Bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan yana o'sha boshqa vloglardan farqli bo'lgan holda ajoyib bitta pishirib pishiramiz. Bu pishirig'imiz nomi murabboli keks. Voy, murabboli keks. Murabboli pirog pishiramiz. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Qani unda bizning vlogimizni boshladik. Ketdiyomiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi avvalambor manikyur pa. Manikyur pa yaxshi bo'lishi kerak. Keyin murabbo kerak bo'ladi. Bu murabbo nomi jem. Jemni olasizlar. Keyin yarim litr sut kerak bo'ladi. Keyin bu sayroq, sayroq solamiz. Keyin ketidan shakar solinadi. Shakardan keyin yog' solamiz. Yog'dan keyin ozgina tuzdan solishimiz kerak bo'ladi va keyin kokos yetishtirishga rafinator va vanilin kerak bo'ladi. Mana shulardan iborat. Birinchi bo'lib bizga boshlaydigan ishimiz bu. Avvalambor biz manikyur pamizdan boshlaymiz. Birinchi bo'lib manikyur pamiz 500 gramdan iborat bo'lishi kerak. 500 gram manikyur pam olamiz va idishimizga solamiz. Yetadi. Bo'ldi. Keyin ketida 75 ml yog' solamiz. Keyin ketidan bizga mana shu sayroqimizni solamiz. Keyin bularni endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Birinchi bizga tayoqchamiz kerak bo'ladi. Tayoqcha. Tayoqchani unutmanglar. Endi buni ketidan hozir aralashtirib bo'ldi. Yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin kokos yetishtirishga solamiz. Mana kokos yetishtirishkamiz. Bundan 1 choy qoshiq kokos yetishtirishga solinadi. Xo'sh, buni endi ochamiz. Nima bo'ldi? 1 choy qoshiq solinadi. Voy. Mana hozir mana bir qoshiq soldik. Endi bir mana ozgina sovuramiz. Mana endi buni ketidan hozir vanilin solamiz. Vanilin bir choy qoshiqgina solinadi. Ko'p sovurmanglar. Oldingi safar men hammasini sovurgan edim. O'z bir choy qoshiqgina ekan. Xo'sh, mana bir choy qoshiqgina soldik. Endi buni ketidan rafinator solamiz. 1.5 qoshiq solinadi rafinator. Bo'ldi, birdan qo'shiq bo'ldi. Mana bularni hammasini hisob oldik. Endi bularni yana bitta yaxshi aralashtirib olamiz. Mana hozir endi bunga ozgina tuz solamiz. Ko'rib turganingizdek tuz soldik. Endi tuzni ketidan biz solamiz. Yarim litr sut. Sutingizni qaynatib olinglar. Qaynatib keyin balki sut olasizlar, yani o'zingizga xohishingizga bog'liq.
Endi bo'lsa, sutni solib, yana bir marta yaxshilab aralashtira olamiz. Endi esimizdan chiqib qoldi bizani shakar solish. Endi hozir biz shakar solishimiz kerak. Mana hozir yaxshilab biz mana qoldik. Buni ketidan hozir shakarimizni solamiz. Bir pillagina shakar yetib ortadi. Ko'rganingizda mana endi bularni yana bitta yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana hozir biz hammasini soldik. Endi tayyor bo'lgan masalig'imizni 10-15 daqiqa ustini yopib qo'yamiz. Keyin ungacha hozir biz duxovkamizni isitib turamiz. Mana 15 minut o'tdi. Endi biz masalig'imizni ochib ko'ramiz. Ko'rganingizda masalig'imiz ajoyib g'aroyib bo'lgan. Endi biz buni mana bu idishga solamiz. Bizga mana shu idish kerak bo'ladi va biz idishimizni atroflarini birinchi yog'lab olamiz. Keyin un sepamiz atrofiga. Keyin uni ichiga falga qo'yib, mana ko'rib turganingizdek, falga qo'yganman va bu falgaga hozir biz buni masalig'imizni yarmini solib va uni davomini ko'ringlar hozir. Mana hozir biz masalig'imizni yarmini soldik. Endi buni ustidan birga aralashtirib olmasdan, hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa solishni. Endi bunga jem solamiz. Mana jemimiz, jemni olamiz. Endi bunga bizga kerak bo'ladi, adashmasam mana shu yerdan bera oladi. Hozir biz jemimizni jem juda ham qattiq ko'rib turgan edi. Uncha bu bo'lmaydi. Xo'sh. Biz qoshiqda sotib ko'ramiz. Mana ko'rganingizdek, mana shunday qilib aralashtirmasdan sekin-sekin jemimizni atrofiga surib olamiz. Surganimizdan keyin atrofida yonida 1 cm joy qolish kerak edi. Afsus bizda qolmadi. Hammasiga sababchi kamera orqasidagi qiz bo'ladi. Shuningcha, endi biz hozir qolgan yana yarim masalamiz qolgan edi, ana o'shani solamiz. Mana ko'rganingizdek, tayyor bo'ldik. Endi buni juda ham qiyin egallash bor-ku. Men hech bunaqa qiynalmagan edim. Juda ham qiyin. Lekin sizlar albatta buni qilib ko'ringlar. Hozir bo'lsa, keyingi navbat buni 35-40 daqiqaga duxovkaga solamiz. Duxovkamiz harorati kamida 180 gradus issiqlikda bo'lishi kerak. Unda bo'lmasa duxovkamizga solishni boshladik. Mana hozir duxovkamiz 180 gradusda isib tayyor bo'lib turibdi. Endi biz masalig'imizni sekin olgan holda duxovkaga olib boramiz. Bizdan pirog ham tayyor bo'ldi. Murabbali pirogimiz. Endi hozir biz sizlar bilan birga ochib kesib ko'ramiz. Qanaqa chiqibdi ekan.
Ana ko'rganingizda ajoyib murabboli pishirig'imizdan tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizda mana pirog. Yollar atroflari juda ham yaxshi, ya'ni oldingi o'xshagan bir qorayib-qorayib ketmagan yoki tegini olib ketmagan. Mana hozir biz buni ochib ko'ramiz. Buni kesamiz. 1 2 3 ko'rganingizda juda ajoyib. Mana ichini ko'rib turibsizlar. Juda yaxshi bo'lgan. Ko'rganingizda juda mazali, juda ham shirin. O'zingizlar baho bersangiz bo'ladi, bemalol. Mana birinchi marta pishiraman, lekin juda ham ajoyib chiqqan mana. Murabbolari. Endi buni hozir o'zimiz birinchi yeb baho beramiz. Birinchi bo'lib o'zim boshlayman. Bu yerda ajoyib buni yeyish kerak. Ajoyib. Shakarlari sal ko'payib ketgan. Keyin chunki jemni o'zi juda ham shirin. Keyin bizda sal ko'proq shakar solganmizmi deyman, juda ham shirin bo'lib ketgan. Albatta juda ham oson, ya'ni uyingizdagi masalliqlar bilan birpasda pishirib tashlaysiz bo'ladi. Ya'ni o'sha faqatgina yarim soat, 40 minut kutsangiz pishib tayyor bo'ladi. Keyin ertaga choyga maza qilib oila davrasida bemalol yeb o'tirsangiz bo'ladi. Mana sizlarga ko'rsatgan mana bitta pishiriqim, murabboli. Naqildim. Murabboli pirogimiz. Yoqqan bo'lsa o'zingizlarni, mulohazalaringizni albatta kommentariyga yozib qoldirasizlar va kanalimga bo'lasizlar, obuna bo'lasizlar. Obuna bo'lganingizdan keyin like tugmachasini bosasizlar va keyin Jo'hir Hamidjonov YouTube kanalining oilasiga biriga, ya'ni oilasining biriga aylanasizlar. Xullas, bugungi murabboli pirogimiz yaxshi degan umiddaman. Albatta sizlar qilib ko'ringlar, juda ham mazali. Ya'ni juda ham hamyonbop, ya'ni juda ham qimmat narsadan qilmaysizlar. Juda ham oson, juda ham kam pul ketadigan, ya'ni hamma pishira oladigan darajada. Mana ko'rganingizdek, birinchi marta mana pishirdim. Lekin juda ham o'xshadi. Hatto o'zimga ham ishonamayman. Juda ham qo'lim bunchalik shirin bo'lishini albatta yoqdi degan umiddaman. Keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr saqlab qoling. Keyingi vloglarda albatta yana bitta pishiriq kelyapti. Ko'rib kuzatib boringlar. Jo'hir Hamidjonov kanalida obuna bo'lib qolinglar. Xayr saqlab bo'linglar.